Assalomu alaykum Prosta podcast muxlislari. Bizda navbatdagi son, navbatdagi sonimiz mehmoni yaqindagina Indoneziya maydonlarida furor ko'tarib qaytgan terma jamoamiz sardori Lazbek Mirzayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmat. Taklifimizga yo demasdan kelganingiz uchun rahmat. Dastlab o'sha baribir mundial haqida gaplashamiz, keyin faoliyatingizga to'xtalib o'tamiz. Mundial omadsiz boshladik. Maliga qarshi yirik hisobdagi mag'lubiyat va undan keyingi o'yinlar umuman boshqacha bo'lib ketdi. Dastlab biz shu Maliga qarshi o'yin haqida gaplashamiz. Ya'ni bu o'yinda nimalar bo'ldi? Nimaga jamoamiz o'yini unchalik chiqmadi? Yoki o'sha ommaviy axborot vositalarida yozilgandek Mali futbolchilarining yoshi haqiqatan ham 17 yoshdan kattaroqmi? Taklif uchun rahmat avvalambor. Bu jahon chempionatiga to'xtaladigan bo'lsak, shu aytganingizdek, birinchi tur va birinchi o'yin bo'lgani uchun ham ozgina hayajon bo'ldi deb aytsak bo'ladi. Yoshiga keladigan bo'lsa, bizga ahamiyati yo'q. 17 yosh bo'lib keldi bizga yoshiga qarab. To'p suradigan jamoa emasmiz. Asosan shu birinchi o'yin bo'lgani uchun menimcha sal natija yomonroq bo'ldi. Va keyingi o'yinlarga keladigan bo'lsa, albatta biz jamoadoshlarimiz bilan, murabbiylarimiz bilan birinchi o'yinni jiddiy tahlil qildik. Axborot vositalarini eshitgan bo'lsanglar, negativ fikrlar ko'p bo'ldi bu bo'yicha. Yo'q, unaqacha negativ bo'lib ketmadi, chunki biz o'zimiz kuzatamiz, o'zimizni kanallar va yozdik. Unaqa negativ bo'lmadi. Baribir oldinda hali ikkita o'yin bor edi. Raqib 3-3 turda Ispaniyalikdan kelib chiqib, biroz qo'rquv bor edi. Yo'q. Agar shu negativlar keladigan bo'lsak, biz e'tibor berganimiz yo'q. O'sha aytganimdek jamoadoshlar bilan, keyin murabbiylar bilan tahlil qilgandik bu o'yinni va keyingi o'yinlarga bu narsa juda katta yordam berdi. Psixologik tomondan ham juda katta o'zgarishlar qildik. Ya'ni qanaqa bizga g'alaba va yaxshi durang bo'lsa ham biz uchun muhim edi. Va Kanada bilan o'yinda g'alaba qozondik, Ispaniya bilan o'yinda durang qayd etdik. Kanada bilan ikkinchi turda o'yinimiz ancha ochilib ketdi va chiroyli hujumlar, ya'ni Saidovning ham ochilib ketishi yirik hisobda g'alaba qozondik. Albatta bu o'yin juda muhim ochkoli o'yin edi va g'alaba qozondik. Saidovga to'xtaladigan bo'lsa, juda zo'r hujumchi, pozitsiya tanlashdi. Benzemaga o'xshataman, to'g'rirog'i aytadigan Benzema, Lewandowski kabi futbolchilardan bunaqa hujumchilar bor. Biz o'rtada, markazda, ya'ni himoyada, darvozada juda bemalol o'ynaymiz. Gol uradigan futbolchimiz bor. Nishonamiz. Unaqalar o'zi tug'ma bo'ladi, joy tanlashni biladigan hujumchilar. O'zi bizda hujumchilarda unaqa ko'p chiqmagan, misol. Lekin shunaqa bitta-bitta chiqib qoladi o'zi. Saidov o'shalardan bittasi-da. 3-chi turda Ispaniya bilan 2-0 hisobidagi mag'lubiyatni remontada qildik Ispaniyaga qarshi o'yinda va 2-2 ga aylantira oldik. Savolim kiyim almashtirish xonasida birinchi bo'limdan keyin murabbiy nimalar dedi va o'yin bu darajada o'zgarib ketdi. To'g'ri aytdingiz, 2-0 dan keyin jamoa ruhiy holatdan ozgina tushkunlikka tushib qoldik va nafaqat razvalkaga kirishimizdan oldin, balki 25-chi daqiqada bizga cooling break, ya'ni suv uchun ozgina vaqt beriladi dam olish uchun. O'shani o'zida o'sha boshladik, to'g'ri taktika tanladik, ya'ni o'zgartirdik va razvalkaga kirganimizdan keyin ham bu narsani mukammallashtirish kerak edi. Taktikani boshqacha ko'rinishda, ya'ni hujumkorroq futbol o'ynashimiz kerak edi. Raqibni oldida kutib olishimiz kerak edi. Pressing qilib. Albatta pressing qilib va to'pni olib qo'yganimizdan keyin albatta shoshib qo'ydik hattadir, lekin bu haqida gaplashdik va kontrol nazoratimizga oldik. Shu bilan gollarimiz ham ko'rdinglar. Pressing. Saidov pressingga, Shukrullayev kirib borgani birinchi golimiz. Jamoliddin Rahmatullayevni biz ko'rdik mana shu musobaqalar davomida. Ancha emotsional odam ekan, hattoki Angliya bilan o'yinda ham ko'rdik oxirgi daqiqalardagi harakatdan keyin.
o'sha kiyim almashtirish xonasidagi gapini qanday aytgan bo'lsa shunday yetkazib bera olasizmi hozir? Albatta, albatta. Nima degan? Endi qiyroq ma'bir aytib berish. Ya'ni uyg'otib yubordi-da, shunaqa gap bo'ladi-ku o'zi murabbiylarda. O'sha kundagi holat qanaqa edi? Endi hamma asabiy holatda, jamoa mag'lubiyatga uchratyapti, uchrayapti. Jamolaga ham bizaga qanaqa tonda gapirdilar. Aniq esimda yo'q, to'g'risi, o'tta hamma xayolimiz bab futbol deydi, lekin gapirgan gaplar albatta biz uchun ana tegib ketdi deydi. Tegib ketdi. To'g'ri ko'rsatmalari bilan o'yinni o'zgartira oldik. Va play-offga chiqdik. Play-offda yana bir Yevropani kuchli jamoasi kutib turgandi, bu Angliya. Angliyaga qarshi o'yin haqida. Biz play-offga chiqishimizni aniq bo'lmadi boshida, Ispaniya bilan 2-2 o'ynaganimizdan keyin Torachko bilan baribir 4 ta jamoa chiqadi 3-chi o'rin bilan. 4 ta jamoa chiqqani biz kutdik, albatta, lekin ishonchimiz komil edi chiqishimizga. 90% chiqdik. Chiqdik va Angliya bilan tushishimiz yoki u yerda Fransiya bilan. Senegal yoki Fransiya? Senegal yoki Fransiya. Shular bilan tushishimiz kerak edi. Angliya bilan tushdik va o'sha kuni o'yin tugashi bilan o'sha biz keyingi o'yinga tayyorgarlikni boshladik. Angliya bilan o'sha boshqacha narsa, boshqacha futbol o'ynaydigan jamoa edi. Hujumkor futbol o'ynaydigan, bollari ham fiziki juda zo'r holatda va uchta o'yinni tahlil qilgan holatda tushdik maydonga va qarshi ko'rsatmalar bo'ldi, ularga qarshi ko'rsatmalar amalga oshirdi, to'liq amalga oshirdi deb ayta olaman bemalol. Shuning uchun ham g'alabamiz mustahkam bo'ldi. Xo'p, endi gol haqida. Ya'ni jarimadan urilgan gol. Bu o'sha xorijdagi mashhur jurnallar, gazetalarda bu haqida yozishdi. Albatta, bir hisobi bo'lib turgan holat dedi. Endi baribir psixologiki jarima zarbasi shkoptoni yoniga kelganimda xayolim gol urish edi. Jamoa sardorligi, jamoani oldiga olib chiqishimiz kerak edi. Bitta imkoniyat, shundan unumli foydalanish kerak edi. Bunaqa imkoniyat yana bo'ladimi o'yin davomida? Buni bilish kerak edi baribir. Lekin oldim, xayolimda faqat gol urish edi. Koptoga yaqinlashgan sari baribir yuragim tez urib, hayajonlanib, lekin kuch topa oldim. Bu yoqdan trenerlarim xotirjamlik bilan zarba berishimni ta'kidlab o'tirishdi. Anvar aka Rahimov bu bo'yicha zarba berdim, gol bo'ldi. Hammasi o'zgarib ketdi. Xo'p, gol bo'ldi. Undan keyin yig'lab yubordiz. Endi bu gol men uchun juda muhim edi. Osiyoda gol urib jamoamga yordam bera olmadim. Bu turnirda endi baribir jahon chempionati bolaligidagi orzular, yoshligimda adamga va'da bergan edim, mana shunaqa O'zbekiston terma jamoamiz kattalar o'ynab yurganda xohlasada derdim, men ham olib chiqaman, jahon chempionatiga chiqaman, o'sha yerda gol uraman degan edim, va'da bergan edim. O'shanda shu narsa esimga tushib ketdi. Shangiyansgina ko'z yoshim. Xo'p, u jarima zarbalar tepishni kimdan o'rganasiz? Ya'ni kimlarga havas qilib ular uslubida tepishga harakat qilasiz? Endi Ronaldoga ko'proq jahon chempionatida urgan gol Ispaniyaga urgan goli Beckham o'yinlarida jarima zarbalarini ko'p ko'rardim. Qadamlarim ham bir xil, pashti shularga qarab. Xo'p, O'zbekistondagi eng zo'r jarima zarbasini yo'llaydigan 3 ta futbolchini saningchi. Odil Ahmedov birinchisi. Hozir mana Abbos aka Fayziyev. Fayzullayev. Abbos aka Fayzullayev keyin. Server aka, sek bo'ladi, server aka. Server. Ular bizga murabbiy bo'lganlar boshida terma jamoamiz ochilganda har trenovkadan keyin darvozabonlarni shaxsan o'zlari tekshirardilar-da. Jarima zarbalari. O'shanda o'sha qo'l qo'ygan. Xo'p, Angliyadan o'tib oldik. Keyin yana bir Yevropa jamoasiga to'g'ri keldik. Bu Fransiya. Fransiyaga qarshi mardonavor kurash olib bordik. Hattoki o'sha so'nggi daqiqalarda biz hisobni tenglashtirib ketishimiz ham mumkin edi. Endi baribir Fransiya kuchligida buni o'yinni oldin ham hamma aytib o'tdi. Hatto jamoa bizgacha birorta gol o'tkazmagandi.
O'yin haqida. O'sha raqib Fransiya, bu Angliyadan kam emas bu jamoa, Yevropa jamoasi, o'zini Yevropa qit'asida finalgacha yetib borgan jamoa, penaltili seriyasida hattoki mag'lubiyatga uchragan. Bu jamoani bilardik, juda endi shotgacha yetib keldimi demak, bular ham kuchli 8tali o'rin oladigan jamoa. Bu o'yin keladigan bo'lsa, Angliyadan hech qanaqa kuchli joyi yo'q edi bu jamoani, bemalol harakat qilib yutsak bo'lardi. Lekin 84 daqiqa, 83 daqiqa chidadik. Babir bitta ataka bilan gol urdi. Lekin o'yin bizga tarafda bo'ldi. İkinci bo'lim asosan bizga tarafda bo'ldi. Bizda ko'p gol urishimiz mumkin edi. Vaziyatlarimizdan unumli foydalanganimizda bu biz uchun g'alabali o'yin bo'lardi. Umuman olganda bu natija yaxshi. Jahonning shu 8 ta jamoasidan biriga aylandik. Avvalgi natijamizni yangiladik. Bu yog'iga shu terma jamoadagi futbolchilar professional faoliyatga o'tganda ham yo'qolib qolmasin. Meksikadagi avlodni hamma yaxshi eslaydi. Mesela o'zingizlarga ham ko'p aytilsa kerak, ya'ni shunaqa bo'lib qolmasin deb. Futbolchilarga o'z jamoasi sardorisiz. Nima maslahatlar berasiz shu jamoadoshlaringizga yo'qolib qolmaslik uchun professional futbolga o'tganda va klublardan yo bo'lmasa terma jamoadan qanaqa munosabat kerak? Albatta hozir biz endigina mana 17 yoshga to'ldik. Xolisi hammasi oldinda, buning uchun faqat harakat qilishimiz kerak. Hech qanaqa nimadirlarga e'tibor bermasdan, negativ har xil yoki maqtovlarga ko'p e'tibor bermasdan, hammasi o'z vaqtini vaqtida bo'lgani yaxshi. Baribir mashg'ulotlarda tinim birish kerak emas. Baribir mashg'ulot bu birinchi qadam kelajak uchun. Va shular asosan men o'zimga ham keladigan bu keladigan bo'lsak, o'yin amaliyoti juda muhim. Katta futbolda yo'qolib qolmaslik, Superliga jamoalarida ko'pchilik hozir hamma futbolchimiz Superligada o'ynaydi, pasti o'sha yerda iloji boricha ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lish. Ya'ni bu o'sha klublarga qandaydir bir iltimos sifatida aytilayotgan narsa, ularga imkon bersin. Albatta. Xo'p, mundial yaxshi o'tdi. Mundial mavzusini yopamiz. Endi o'zingizning faoliyatingiz haqida ham to'xtalib o'tamiz. Futbolga kirib kelishingiz. Futbolga kirib kelishim birinchi 7. Keling, to'liq tanishtirib o'ting. O'zingizni qachon tug'ilgansiz, qayerda, qanaqa oila? Ismim Lazbek. Uni tanishtirdim. Familiyam Mirzayev. 2006-yil 5-oktyabr kuni Odyolda tug'ilganman. Odyolda qayerda? Sergelida. Toshkentda. Toshkentda. Futbolga kirib kelishim 7 yoshimda otam olib kirganlar. Birinchi unda bir oy qatnashganman futbolga. Menimcha bu futbolga unaqa ishtiyoqim yo'q edi. Keyinchalik haqiqiy karyeram boshlanishi, kichkina karyeram boshlanishi deb aytadigan bo'lsak, tog'am olib borganlar, Lokomotiv klubiga olib borganlar. O'zim tengdoshlarim 2006 yilga qo'shilganman. O'tdi 2 kun mashg'ulot o'tib, o'sha 2006 yillani jamoa murabbiyi 2005 yillagi Saidullo Tursunov murabbiyga berganlar va o'sha yerda 7 yil davomida o'sha yerda katta bo'ldim, o'sha yerda mashg'ulotlar olib bordim. Asosan karyeramni yosh qismi o'sha yerda o'tdi. Keyin Lokomotiv akademiyasiga kelishingiz. Shu tog'am orqali shunaqa bo'ldi, shu Lokomotivda. Keyin Odil juniorga o'tdingiz. Orada endi jarohat bo'ldi, tizzamdan ozgina jarohat oldim. Shu bo'yicha futbolni ozgina stop berdim. Shu haqida so'ramoqchi edim. 13 yoshingizda adashmasam siz futbolni 11 11 yoshingizda. 11 yoshim. 11 yoshingizda futboldan ya'ni yo'q bo'lib qolgansiz. Bu shu jarohat sababli Lokomotivda o'yinda jarohat olganman. Shundan keyin jarohatim sal jiddiyroq bo'lib chiqdi. Bir oy, bir yarim oy temirga o'xshagan narsa bor, oyog'iga taqadigan, shunaqa bilan yurdim. O'sha bilan lesheni davolandik o'sha orqali. Keyin futbolga qaytdim. O'xshamadi. Ozgina endi sraza qaytib hech nima bo'lmaydi, lekin men sabr qila olmadim, baribir o'zim qoniqmadim. Murabbiylar ham uchi e'tibor berishmadi. Shu sabab futboldan ketdim qanchadir muddat. Qaytish niyatim yo'q edi. Shunda o'sha ko'p aytilganday, shu Dirshod Abdullayev terma jamoamiz bo'lsa himoyachisi,
shularni otasi sababli yana futbolga qaytdim. Telefon bo'ldi kechqurun. Tog'amga aytishdi, mashaq klub ochildi, Odil Junior. Shaxsan Odil Ahmedov o'zlari e'tibor qaratyapti. Olib kelib ko'ring, olib kelib ko'ring deyishdi. Azgina tog'amga aytdim, xohlamayman dedim. Keyin Babur bor dedilar. Endi gaplarni ikki qilmadik, bordik. Qarasam birinchi kun, ikkinchi kuni uncha bo'lmadi, lekin borib-borib yana futbolga bo'lgan sog'inch, Babur futbolga bo'lgan muhabbat Babur yana qaytardi orqaga. Shu yil keyingi yili o'sha terma jamoa yig'ildi birinchi marta. O'sha keyingi yilni o'zida terma jamoada chaqirib oldik. Xo'p, Lokomotivga yana qaytish, Odil Juniordan Lokomotivga. Odil Juniorda 3 yil o'ynadim. Ancha o'sha yerda shkola ko'rdim, ancha o'sdim. Bu ish murabbiylarim Jahongir Usmonov, Zayniddin Tojiyevga kattakon rahmat aytaman. Shaxsan Odil akani o'zlariga ham. Qaytdim va Lokomotiv U21 jamoasidan taklif bo'ldi. Men u paytda Ozarbayjonda Zbor deydim, O'zbekiston u payt 15 edik adashmasam, Zbor deydik va telefonlar bo'lgan ekan ko'p. Ochib qarasam o'sha otam, tog'am yozishgan ekan. Mashinaqa Lokomotiv bilan shartnoma tuzdik. Endi men 15 yoshman, professional shartnomaga qo'l qo'ysam, men qo'lim o'tmaydi. O'sha ota-onam orqali o'tganim bilganman. Keyin borib 21 jamoasida keyinchalik kontraktim tugaganda Lokomotiv katta jamoasi kontrakt bergan. Shu bo'yicha Lokomotivda men hozir kunda. U hozir siz jarohat olganingizdan keyin o'sha nimaga Odil Juniorga borgansiz, orada bir to'xtab, keyin Lokomotivga qaytgansiz. Odil Juniorda va Lokomotivda o'sha futbol poydevorlari qurilgan. Farqi nimada? Misol Odil Juniorni boshqa akademiyalardan farqi. Hozir Odil Junior xususiy, baribir yaxshi e'tibor berilyapti. Albatta, bu yerda tizim juda rivojlangan. Yangicha tizim, har xil chet el murabbiylar jalb etilgan edi Belarusiyadan. Bularni baribir Yevropa futboli bo'yicha o'tilayotgan narsalar ancha foyda berdi jismonan barcha futbolchilarga. Hozirgi kunda Odil Junior, Odil Ahmedov komandasi O'zbekistonda baribir akademiyalar bo'yicha birinchi o'rinda, buni statistika ham ko'rsatib turibdi. Yaqinda 2007 jamoasi, 2008 jamoasi 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 2007 finalda 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Undan oldin biz chempion bo'ldik har yosh toifasida o'ynab. Ularda shunaqa narsaki, 15 yosh bo'lib turib 18 yosh chempionatda qatnashish. Hozir boshqa akademiyalarda endi yo'lga qo'yilyapti. Menimcha 16 bo'lsa 16 da o'ynaydi, 17 bo'lsa 17 da, 18 bo'lsa 18 da. Hozirda Odil Juniorda har bitta yoki ikkita tepada o'ynaymiz. Ya'ni o'sha yangi ochilgan uchun hali 18 yoshliklarda bo'lmagan uchun yoshlar biz 2 yil oldinmi adashmasam U16 va U14mi deykin chempionatlarni translyatsiya qilgandik. Shunaqa. O'shunda ham o'zidan kattalarga qarshi o'ynagandi Odil Junior jamoasi. Xo'p. Bu yil Lokomotiv jamoasida o'ynadingiz Pro Ligada 6 ta bahsda maydonga tushdingiz. Pro Liga qanaqa o'tdi? Lokomotiv chempion bo'ldi va Superligaga yo'llanma qo'lga kiritdi. Albatta, o'zim o'ynagan o'yinlarga keladigan bo'lsak, juda o'yinlar baribir Pro Liga deb anaqa Superligadan ancha farq qiladi deb o'ylash mumkin ko'pchilikni, lekin unaqa emas ekan. Pro Liga ham ancha jangovar o'tar ekan, jangovar ruhda, chunki chiqish o'yini hamma jamoalar o'z zadacha qo'yadi oldiga Superligaga chiqish. Hech qanaqa Superligadan kam joyi yo'q ekan Pro Ligani. Albatta, endi katta futbol o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ldi. O'yin amaliyoti sal kamroq bo'ldi. Endi asosan yarim qismimiz terma jamoalarda o'tdi. O'shaning uchun ham xudo xolisi mana keyingi yil Superligada harakat qilamiz ko'proq o'ynashga. Debyut o'yiningizni eslay olasizmi Lokomotivdagi? Albatta, debyut o'yinim o'tgangi mavsum Lokomotiv Superligada oxirgi turda, menimcha oxirgi turda Metallurgga qarshi o'yinda o'ynagan edim 81-chi daqiqada. Bu statistikaga kiritilganda eng yosh albatta bo'lchi bo'ldi. 81-chi daqiqada maydonga tushgandim. 15 daqiqacha o'ynadim qo'shimcha vaqtlar bilan.
keyingi o'yin o'tish o'yini Turonga qarshi bo'lgani unda maydonga tushmadim lekin. Debyut o'yiniz ya'ni o'sha Metallurgga qarshi Metal o'yin. Super. Uni yaxshi eslatsak ya. Ha, albatta. Bu eng baxtli onda. U17 jamoamizni sardor sifatida olib tushdingiz. Bundan avvalgi yoshlarda ham sardor bo'lgansiz. Bu sardorlik qanaqa nimalarni talab qiladi? Xususiyatlarni ya'ni albatta qaysi taraflari bilan ajralib turish kerak? O'zini jamoani oldiga torta bilish, o'zi bilan intiltirish oldiga. Bu haqida jamoa murabbiyidan so'radim bir kun. Nimaga aynan men degan. Endi baribir murabbiylar aniqlashtirishadi. Hech kim seni yaxshi bolaliging uchun emas. Sen o'zingda leadership kasbing bor, sen o'yiningda bolalarni oldiga torta olasan. Ham o'ynab, ham bolalarga patskas deydi, yordam qila olasan o'zingni o'yining bilan. Jamoani qiyin vaqtida olib chiqib keta olasan. Deyishdi, o'ylab ko'rsa, jamoa sardori uchun bu kasbalar juda muhim. Sizlarni yoshingizda baribir hali hamma qiziqqonroq bo'ladi. O'sha jamoani mushtga aylantirish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, albatta. Barcha agar birdek. Chunki men eslayman, Paxtakor stadionidagi qaysidir o'yinida sal kelishmay qolgan vaziyatlar bo'lgandi. Endi bu futbolda bo'lib turadi. Kimdir boshqacha o'ylaydi, kimdir boshqacha qaror qabul qiladi. Shu bois menimcha bu futbolda oddiy holat bu narsa, lekin maydonda keyinchalik bir-biridan uzr so'rab bu holat bo'yicha analiz o'tib boriladi. Keyingi o'yinlarda unaqa kam uchraydi, lekin maydondan tashqarida, maydonda do'stlik ba'bir birinchi o'rinda, birdamlik ba'bir jamoani oldiga chorlaydi, oldiga boshlaydi. Jahon chempionatida o'ynab keldinglar, mana jahon chempionati futbolchiga qanday pluslar beradi? Albatta, bu jahon miqyosidagi turnir, bundan o'zi yog'i yo'q. Tepada turadigan turnir mana shu jahon chempionati. Bu futbolchi uchun juda katta foydali tarafi Yevropa. Biz uchun Yevropaga yo'l. Yevropani top jamoalari kuzatadi bu turnirni albatta. Xudo xolisi yaqin kelajakda menimcha bu terma jamoamizda o'ynagan ko'p futbolchilarni Yevropa maydonlarida ko'ramiz xudo xolisi. Shu savolni bermoqchi edim. O'zingiz ham ko'rib qolamiz. Men hozir misol biz ko'p o'qidik ba'zi manbalarda Rossiya klublaridan takliflar bor, ya'ni shu jamoamiz futbolchilariga yo bo'lmasam o'sha Liverpool muxlislari tomonidan yuritiladigan sayt, ya'ni shu Saidovni yozdi. Saidovga e'tibor qaratish kerak Liverpool degan ma'noda. Siz o'zingizga ham takliflar bo'ldimi jahon chempionatidan keyin? Endi bu bo'yicha bizda ishlaydigan odamlar bor. Albatta bizga takliflar, qanaqa takliflar bo'lsa bizga aytiladi, ko'rib chiqish. Endi biz ham tanlov o'zimizning qo'limizda. Ba'zi ham eng yaxshisini xohlaymiz. Xudo xolisa Yevropa maydonlarida o'ynash orzu, niyat, xudo xolisa harakat qilsak, menimcha bu narsa o'z-o'zidan bo'ladi. Hozirgi kunda Lokomotiv bilan shartnomam bor. Lokomotiv futbolchisiman. E'tiborim Lokomotivga qarataman, lekin ba'zi oliy maqsad Yevropa jamoalarida to'p surish. Demak, bor ekan takliflar. Yo'q emas. Demak, bor ekan. Jahon chempionatidan qaytgandan keyin sizlarga bo'lgan e'tibor qanchalik o'sgan? Menimcha o'sha qo'ndik aeroportda o'zi bilindi. Odamlar chiqdik, odamlarni yig'ib. Yo'q, bu masalan futbol assotsiatsiyasi tomonidan bo'lsa, klub tomonidan emas, masalan ko'chalarda tanib qolib shunaqalar bo'lyapti. Bo'ldi. Endi shaxsan tanimasa ham mana shu jamoa deb o'zimizga gapiradi, keyin oxiri mana shu yerda edim deb qo'ygandan keyin qaysi desa 7-chi desa bo'ldi, keyin yo'g'i. Hattoki o'zingizlarni tanimasdan ham, lekin natija yaxshi bo'lgani uchun albatta endi jamoaviy o'yin bo'lgani uchun ham jamoa baribir jamoa ko'rinadi. Futbol bu bir kishi harakat qiladigan emas, jamoaviy sport turi. Hayotdagi maqsadingiz nima? Maqsadim kelajakda eng yaxshi futbolchi bo'lish, Yevropa jamoalarida shu o'ynash, Real Madridda o'ynash. Real Madrid muxlisi. Ha, Real Madrid muxlisi emasman, lekin o'ynash niyatim bor. O'zi Barsa muxlisiman, lekin Real Madridda o'ynagim keladi. Iyi, bu qanaqasi? O'yin uslubi, tarixi, irodasi,
Formasi ham chiroyli. 7-chi raqam bo'sh. 7-chi raqam. Xolisi mana shu ota-onamni. Va Barsa muxlisisiz, Realda o'ynamoqchisiz, Barsaga gol uras, ursangiz kelajak nishonlaysiz. Albatta. Ya, bu qanaqa muxlislik bo'ldi unda? Endi vaqt ko'rsatadi. Balki o'zgarib ketishi ham mumkin emas. Balki Realda emas, Barsada taklif bo'lib qolsa Barsaga. Muhimi o'sha top 5 da o'ynash. Endi buni Real yoki Barsa tanlab o'tirish vaqti bo'lmaydi agar ulardan taklif bo'lsa. Umid qilamiz, xudo xohlasa shunaqa kuchli jamoalarda bizni ham futbolchilar o'ynaydi. Sekin shu davr kelyapti sekin-sekin, ya'ni yangilanyapti, yangi futbolchilarimiz hozir top 5 da ham sekin-sekin paydo bo'lishni boshladi. Mana Abduqodir Husanov, misoliga bo'lsam, Rossiyada o'ynayotgan Abbos Fayzullayev yaxshi o'yin ko'rsatyapti va bu yog'iga ko'payadi deb umid qilamiz. Xohlasa menimcha shunaqa hozir, chunki ko'ryapmiz o'sha Eldor aka Shomurodov Italiyaga yo'l ochdilar. Rossiyaga yo'l ochildi. Fransiyaga ochildi. Fransiyaga yo'l ochildi. Babir qarasa O'zbekistonlikda hech qanaqa kam joy yo'q, naborot boshqa bir futbolchilardan kuchliroq, talantliroq. E'tibor qaratiladi menimcha. Yaqin yillarda ko'p hamma pashligener xolisa. Hozir mana jahon chempionatini finali hali o'tkazilmadi. Balkim bu intervyu chiqqanda final o'tgan bo'ladi. Finalda Fransiya va Germaniya o'ynaydi. Imkoniyatlarni qanaqa baholaysiz? Imkoniyatli. Men shaxsan o'zim finalda Germaniya bilan o'ynashimizni kutgan edim. Agar finalga yetib boradigan bo'lsa Germaniya endi nasib qilmabdi, xolisa. Lekin Germaniyani menimcha 3 imkoniyati ko'proq. Hujumkor futbol baribir tarixi. Lekin Germaniya, Fransiya ham yaxshi jamoa, lekin Germaniya menimcha chempion bo'ladi bu turnirda. Baribir futbol mana ko'rdik, hozir Mali bilan Argentina o'ynayapti. Hisob 3-0 da, adashmasam Mali tomonida edi. Shunaqa. Hamma narsa bo'lishi mumkin bu futbolda. Demak, biz Argentina bilan bir xil kuchga ega ekanmiz-da. Argentina bilan ham o'ynaganmiz. Unaqa katta aniq bo'lmagan, farq bo'lmagan. 2-1 mag'lubiyatga uchraganmiz, lekin juda katta iroda ko'rsatganmiz ular bilan o'yinda. Xo'p, futboldagi maqsadingiz aytdingiz, ya'ni shu Real yo Barsadan hayotdagi maqsadingiz aytmaysiz. Hayotdagi maqsadim shu futbolga bog'liq. Chunki o'sha jamoadoshingiz, ya'ni Alex Zatev kelganda, men boshida o'ylagandim futbol bu hayot deb, lekin bu hayot emas ekan deganda intervyuda. Yo, baribir hayot bu oila va bir oila birinchi o'rinda. Hammasi endi oilamiz komfort bo'lishi uchun. Kelajakda ota-onamiz, oila a'zolarimiz biz uchun faxrlanib, bizdan faxrlanib shu bizani yoshlikda vaqtimiz bekorga ketmaganligini, bizga vaqtligini bekorga sarflamaganligini hammasini ko'rsatib qo'yish, isbotlash, bizga ishongan, ishonmagan odamlarga xudo xolisi ko'rsatish, nimalarga qodirligimizni baribir niyatda, duoda kabi. O'zingizning pozitsiyangizdagi qaysi futbolchiga havas qilasiz? Kumiringiz kim ya'ni? O'zingizning pozitsiyangizdan olganda, ya'ni bu Ronaldo yo Messi emas-da, o'zingiz pozitsiyangizdan. O'zbek futbolidanmi? Yo'q, dunyoda. Ikkalasini ham aytamiz hozir. Agar o'zbek futbolidan Odil Ahmedov. Xo'p, yarim himoyachi. Jahonda? Jahonda endi Iniesta, Iniesta, Xavi. Xavi Iniesta, Xavi Iniesta. O'zi haqiqiy Barsani muxlis ekansiz-da? Ha. Ya, Realda o'ynaymandiz. Xo'p, intervyumiz so'ngida biz hozir Lazbek Mirzayevni ramziy terma jamoasini tuzamiz. Ancha bo'lgandi o'zi, chunki orada bizda prosta podkastga faqat MMA'chilar chaqirildi, futbolchilar boshda ligaga boshlab bergan. Hozir yana biz o'sha ramziyni tuzamiz darvozada. O'zbek futboli yoki farqi? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Jahonni tuzamiz, agar sig'ib qolsa o'zbekni ham kirgizib olamiz. Yo'masa Varatada Oliver Kahn. Kahn. Himoyada. Nimaga Oliver Kahn? Endi darvozabonga xos duh. O'zi u odamda birinchi o'g'ri rivojlangan menimcha. U odamni anaqasidan qolib ketgan narsalar qoyildi.
himoyachilar kim o'qisi bo'ladi. Endi juda eskilidan ham aytmasa, Ramos, Sergio Ramos, Puyol. Ramos Puyol. Ramos Puyol. Yaxshi juda. Onda Kafu. Chapda Carlos ekan, chapda Carlos. Aporni Odil aka, Ahmedov. Ahmedov. Server aka. Chepara. Endi Xavi dam olib turadi deyman. Zaxirada Iniesta keyin. Hujumda Ronaldo. Qaysi biri? Cristiano. O'rtada sentralni forward. Kim qo'ysa bo'ladi? Ibrahimovic. Ibrahimovic. Mabr top. Onda Messini qo'yamiz. Messi ajoyib tarkib bo'ldi, ya'ni ularda murabbiy kim bo'ladi? Guardiola. Guardiola. Menimcha rasa aniq PlayStation o'ynasangiz kerak. O'zimiz jamoamiz bor PlayStationda. Ha, yo'q, shu turnirlarda qatnashib turasiz. Yo'q, endi uyda shu ukalarim bilan, akalarim bilan o'ynaganda. Ha, FIFA o'ynaysiz? Yo'q, PES. PES. FIFA o'ynayman degansiz, hozir chiqib o'ynab berardik. PES o'ynayman. Rahmat taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun. O'zi jahon chempionatidan keyin biz ko'p ko'rganmizda, qanaqadir musobaqa bo'lsa ozgina yaxshi natija bo'lib qolsanglar, birpasda ko'rsatuvma ko'rsatuv, intervyuma intervyu, shu to'yga borishmaydi xolosda sportchilarimiz. Lekin men avvaldan yozib qo'ygandim, ya'ni jahon chempionatidan avval bu intervyuni qilmoqchi edik, lekin sizlarda o'sha bo'sh vaqt topish qiyin bo'ldi, zuburlar bo'ldi, shuning uchun endi hozirga nasib qilgan ekan, shuning uchun chaqirdik. Aybga yo'ymaysizlar muxlislar, biz ham ularni nima deydi o'sha u ko'tarvori bunaqa nimalarga chaqirishni xohlaymiz. Baribir hali professional faoliyat oldinda, hali uzoq yo'l bor, uzoq yo'lda chiroyli karyera qilishingizni kutib qolamiz va nima deydi nafaqat kutamiz, so'rab ham qolamiz, chunki shunga majbursizlar. Bu natijadan keyin yanada yaxshi natija qilish kerak. Xolis taklif uchun ham kattakon rahmat. Xohlasa aytilgan gaplaringiz qonun deydi. Xohlasa jahon chempionati 2026-yil xudo xohlasa milliy terma jamoa safida to'p surish yana bir maqsadimiz bor. Xohlasa xalqimizni xursand qilishda davom etamiz. Mana mana shunaqa ruhda, mana shunaqa kayfiyatda taklif qilganingiz uchun yana bir marta kattakon rahmat. Omadingizni bersin. Rahmat.